Xalqimizga ma'lum, mashhur bo'lgan Экскаваторный, Сахарный больница, hozirda esa Kapital bank. Mana shu дом ni o'zidan 4-qavatdan 3 xonali 100 metr kvadratli kvartira sotuvga chiqyapti. Bu tomonda aytib o'tganimizdek eski Сахарный больница, mana bu ekskavatorning yo'li. Прямо katta yo'l yoqasi, lokatsiyasi har taraflama qulay bo'lgan дом imiz. Hozir uyimizni video обзор ini ko'rsatib o'tamiz, oxirida qolgan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Biz bilan birga qoling. Aytib o'tgan kvartiramizda biz, qadrli obunachilar, kiraverishda kvartiramiz ko'rinishi, kirgardan koridor qismi, ikkita санузел joylashgan. Eshiklari MDF eshiklardan, xonamiz to'liq yevrotamirdan chiqqan. Birinchi санузел imiz ko'rinishi, to'liq metallogranit ishlatilgan, aristonlar, unitazlar hammasi original qo'yilgan. Потолок натяжной. High-tech stilda chiqqan kvartiramiz. Ikkinchi санузел imiz ko'rinishi. LED oynalar, стояк смеситель lar, потолок hamma yoqda ichi glass бонка fason ishlatilgan. High-tech lyustralar hamma yoqda натяжной, eshiklari zamonaviy MDF eshiklardan. Birinchi yotoqxonamiz ko'rinishi. To'liq super mo'yish обой lar, o'rtada PVH panel taroqlari, high-tech бра lar, roli под заказ pardalar, katta lyustra qo'yilgan. Uyimizda hamma yoqda gilam to'shab borilgan. Mana bu keyingi xona ko'rinishi. Kvartiramiz. Endi esa oshxonasini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu oshxonamiz ko'rinishi, albatta ayollarimizga yoqadigan qismi 8-martda ayollarimiz uchun zo'r sovg'a bo'ladigan kvartira bu. Xonadon, qadrli obunachilar. To'liq akrildan кухня mebel garnitura ishlab borilgan. Мойка lari, gaziy plita, вытяжка lar o'rnatilgan. Mana двухконтур котел, shkafchalar qilib qo'yganlar, элитный pardalar. Aytib o'tganimizdek, круговой balkonga ega kvartiramiz. Mana bu yoqda balkoni, shunday qaraganingiz bilan balkondan shahar tarovati ko'rinib turadi. Pastimiz Kapital bank дом. To'liq oyoqdagilari до конца kafel qilib borilgan. Mana yurtimiz bayrog'i ham hilpirab turibdi. Endi esa asosiy xonasi, zal qismini ko'rib o'tamiz. Mana bu kirgandan zalimiz ko'rinishi. High-tech fason kvartira, kiraverishda под телевизорник, mana bu yoqlarda shkafchalari, потолок натяжной, gipsokarton, chiroyli high-tech lyustralar, xonamiz girt atrofi qayerga deraza, eshiklar tushgan, hamma joyi parda qilib borilgan. Oyoq tagiga qimmat gilamni to'shab borilgan. Mana shu high-tech stilda ta'mirlangan 3 xonalik 100 metr kvadrat plyus круговой balkondan ega bo'lgan kvartiramiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzilimiz Buxoro shahar, Экскаваторный yokida Сахарный больница, Kapital bank дом i. Narxi 61 900 dollar, срочно sotilyapti arzon narxda, yana kelishtirib beriladi. Ikkita санузел, 3 xona, oshxona va katta balkonga ega bo'lgan kvartiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammamizga mana shunaqa chiroyli kvartiralarda yashash nasib qilsin, qadrli obunachilar.